Assalomu alaykum, qadrdonlar. 98-yilda ishlab chiqarilgan Tikomiz sotuvda. Bir qator освежить bo'lgan motor, ходовой, to'rtta balon, коробка, hamma joylari joyida, yangi polilar tashlangan. Чехол lari, стойка, потолок, hamma yo'llari joyida. Ko'rishinglar mumkin. Qovurg'alariga keladigan bo'lsak, oldi, orqa, yon, стойка, hamma yo'llari zo'r, minishga tayyor holatda. Yilni aytdim, 98-yilda ishlab chiqarilgan. Расход yo'q. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 2200 dollardan ozgina tushib beramiz. 91 206 85 03 telefoniga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Kelishtirib, chiroyli qilib, shu 1000 dollar, 1,5 ming dollar puli yetmagan, puli borlarga qolganini ozginasini variant qilib kelishtirib beramiz. Faqat Farg'ona hududida telefon qilasizlar. 90 561 81 91. Rahmat hammaga.